Onangnima bo'ldi? Ha, anu Zulpi bilan ajraldim. Garuchi menga siz bilan gaplashmang. Gaplashmasang gaplashma dedi. Oy, Onangnima bo'ldi? Anu Zulpi men tejab ketdi. Nima qilishni bilmayman, yuray bag'irlarim qomib ketdi. Umrimni fido qilgandim. Mam yuray shuni ichib urardi faqat. Nima qilishni bilmayman, endi men Zulpisiz nima qilaman endi. Donik, to'sta bo'y. Ya anum, tashab ketdi palavinka. Men aytdim unga, tashi sen tashur. Menda tiqilayotibdi. Vot bu yerda Azamat menga, davay palavinka, anti Erik menga, ana Ruslan menga. Men yo'q dedim. Hech qaysin sizga yo'q dedim. Unga xiyonat qilmadim, lekin u mana tashab ketdi. Kim tashab ketdi seni? Mana anum do'stik. Ushanga tashasa tashursin, xo'p, men ko'chada qolganman.